Az yine de ekim aşım Allah da halası 20 milyon üstüye çıkıp gitmedi de. Bir iki ay terbiye de. Onlar da kalın bu pit kendine karay. Şükür o kiliç var ya. Bu olsa hani Greenfoot'larda ekeler bana üyüde bakılgen variantları. Oldu. 26 yarım milyon verirsin kelesi ki. 13'ten verirsin ha ki. Eke bu oldu gelsin. Bu zanna bu lette. Bu oldu. Maşallah. Tane o, tanası ya mı? Hama gelsin oğlum ekim, hürmetlik YouTube tomoshabinlar hamda Baraka Bozor YouTube kanalining aşağıda obunachilari. Mana bugün biz Farg'ona viloyati 3 ko'prik tumani Choy mahallasiga kelganmiz. Shukrlar uyga kelganmiz. Assalomu alaykum. Shukrlar, yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Sizlar yaxshimi? Zo'r ayollar bilan. Rahmat. Xo'p, yangilik bormisiz bugun ha? Ha, xudo xolasi yangilik aka. Akalar, bugun 12 aprel hafta kuniga muborak juma. Hammaga juma muborak kun bilan tabriklaymiz. Xo'p, nechta bitta Greenfoot aka? Greenfoot 10 ta aka. 10 bosh. 10 bosh. Bugün noodatiy syomka bo'lar ekan-da. Ha, bugun o'shalar noodatiy. O'z boqam o'qalar. Ha, aka, dehqonchiliklarimiz xudo xolasa. Akalar, shukrlar o'zi novos boqqan ekan. Firma betta emas-a? Yo'q, yo'q. Bo'ldi gap. Xona boshqa joyda. Xo'p, 10 ta Greenfootimiz 1, 2, 3 ta shved boqamiz, bitta jaydar novosimiz bor ekan-a. Jayda yana bitta qirg'iz buqamiz bormi? Chiqaramiz. Hammasini olib chiqib ko'ramiz u tomondan. Bo'ldi, jaydarimiz bor yana. Bularda aka zo'r boqib qo'yibsiz. Nima bilan boqdingiz bularni? Aka, bular slos, aksariyati kunjara un yegan aka. Yaltirab qopti ham. Olishdi ham to'g'risini olgan ekansiz-da. Ha, xudo xolasa aka, bunda o'zimiz olib yurganmiz-u. İçinden saralab saralab olganmiz 5-6 aka tarbiyasini qildik bular. Mana mana shu ko'rib turgan novosingiz tortildi aka. Ha, bu tortildimi? 388 kilami, 387 kilami keldi aka. Bugun tortdim kechami? Kecha tortildi aka. Kecha keldim mollar, bugun boylandi. Hammasi bo'sh yurgan. Arqon bugun tushdi mollarga. O'shanchi tortilib turibdi. Demak, kilogrammi ham kilo ekan-da. Aka, kilogrammi xudo xolasa, kichinasi ham 350 tepasida. Voy, novoslarni. Akalar, tushunyapsizlar, novoslarni rangi e'tibor beringlar, tozaligi o'zi bilinib turibdi mana. Aka, haligi oq bosh hammasini bitta olib chiqib o'rasiz, oq kiprik deganini. Oq kiprikda, mana. Xudo xolasa xizmat qilib berdik-da mollarni, yelkalarini aka ajraganini qarang, gazini qarang. Ozginada aka mashin mollar xudo xolasa 20 million ustiga chiqib ketadi-da. Bir ikki oy tarbiyada. Onlar da kalın bu pitkenini karay. Şükür o kiliç var ya. Bu olsa bunlar da narhını çırağıyla kıberes. Yani dekhançılık yerken. Eke huda halası dekhançılıkım. Narhını eke huda halası öte çırağıyla kıberem. Bana özünüz eke video çıkarıyorum siz mençim onlarda. Bildin narhını fremeni. Eke narhını ben çıkarıyorum ama huda halası eke özünüzden. Halis yapıram ha. Arzan mı kımmet mi halis? Halis özünüz baka veririz eke. Eke lan Greenfoot'lar çıkar ya. Biz kuruyor aslılar. Kanca çıkarıp durgenimizi, boylarını, vestlerini. Eke bunu mollarda bana körüyünde, dümme savarken de. Onun üstüne karay, eke iki tak olsak edin yani bunlarda. O yelke ana karay. Hale savar eke var ki, Greenfootlarını makyayken 300 kilo koş kaldı. Ha, hani. Kut tuşuna kadar. Mollarda karay. Turuşu, burası bunda kat durağıdı. Sıfat karay. Eke buzak hali bularım, hali yine kitaydı. Kilası korkunçlu bu kitaydı. Eke o da halası. Biz koldan kengen gidiyor. Eke apkildik bulardı. Meşit geçe. Geldiyiz. Bunu berdasını alıp çıkalımız mı? Aka alıp çıkalımız, alıp çıkalımız. Şimdi alıp çıkalımız aka. Daha olası tek tersini alıp çıkıp kursatın. Aka sekin alıp çıkıp kuramız hazır. Bu oldu. Yarım tersini bulardı. Daha olası aka. Lekim benim neyim onları aldılarını alayım onu. Kellelerin, canavarlarını. Öte tanık derselerdi. Onu onlar da karayın. Aka torus havas kıldım. Aka, lekin misalıya Greenfoot bakamayın. Bir cahide unutu olamayın diyen adamın kattığı meslahat. Hemen bir joyda olsun. Aka zor foyda qiladi. Narxini ham xudo xolasi o'ta chiroyli qilib beraman aka. Mana Greenfootlarda akalar mana uyda boqilgan variantlari. Aravani olib tusha. Qani. Ashu yerga yaqin novos ekan, aka. Turul, aravani olib tusha. Aravani olib qo'y. Mashalloh. Aka, bular asovda arqon endi tushdi. Arqonga bo'ysunmayapti. Shukrlar go'shtga ham keladi go'shtga bor. Aka kiloga o'ta zo'r keladi. Akalarimizni ko'rib o'zi bilib oldi, novos holatini bilib oldi. Endi bular aka so'yib yuborsangiz uvoldi. Uvol, uvol. Uvol. Agar so'ydirganimda aka bularni ko'rmasdi. Men prosta ko'zim qiymadi aka. Siz ko'rmasdingiz agar bularni. Uni etmagansiz hamda u yelkalari ham ajralib. Onlarni qarang aka. Bir xotirjam turib bersin-chi men sekin boraychi oldiga. Bitta etlarni shu olay. Osh. Aka mana yerga yaqin 2 qarichda mana hozir. Mana aka yelka shuni ajrab bo'lganda. Obunachilarimizga nasib qilsa. Hamma navosdan ikkita-ikkitadan boqaman xudo xolasa. O'zi boshladim ikkita kichkina shvetcha oldi.
Qalin qalin ayollar. Xo'p, aka narxdan bitta aytib qo'yamizmi yoki quyuq suyatamiz? Aka narxini quyuq suyuq qilib beramiz, aka. Xudo xolasi oxirida aytamiz, ko'rib olamiz. Bitta o'ziga aytib qo'yingchi, qiziqchi tortmay turing. Bo'ldi, shundayroq. Yo, aka o'ziga emas. Oxirida qilaylik, narxni. Bomba bo'ladimi? Bomba qilib beramiz, aka, xudo xolasi. Bo'ldi gap. Bo'ldi. Olib kiring bo'lsa. Akalar, novos. Oldilarini bitta ko'rib qo'yinglar. Menga vobshe yo'qdi. Bularni o'zimda qo'yib yuborib, haydab naqa qilish kerak edi-yu. Aha. Maşallah. Tana o, tanasi ham ha. Hayda nurlar. Akalar sotiladi. 10 ta soni. Taxminiy veslari aka, hammasi ham xudo xolasa 350 tani ustida. Nasib qilsa 400 kilo minus ama 350 kilo plus aka. 350 dan aniqroq chunki ular yelkasini qarang aka mana. Sal o'rganyapti, beryapti. Bo'ldi, yo'g'onligini qarang. To'g'ri. Aka, tozaligini qarang badanini. Bular hali qashlab netilgani yo'q. Kecha shundan keldi, boylandi aka. Agar bular ozgina bizga aka mehr berilsa boru, juda boshqacha bo'lib ketadi. Oborib boqishadi bo'ldi. Bo'ldi. Boshqa narsani o'ylashmaydi aka. Oborib yem berishsin bo'ldi bularga. Bo'pti, akalar, olib ko'ramiz bo'lmasa. Mashalloh. Akalar, keyingisi. Shoxli varianti. Shuni tortilganmi? Ha, shu tortilgan. Qancha chiqdi? 300 mi? 1 kilo ekan 390 kilo aka. 300 ko'p qoringa tortilmagan. Kecha tortildi aka. O'sha pasht qorni shunaqa edi-da, bundan ham past edi. Yo'q, yo'q. Aka, tortilgan novoslar. Bemalol xolaslar, endi tortmayverasizlar. Xotirjam bayog'i. Xotirjam. Aka, bayog'i xudo xolasa dehqonchilik. Hech narsadan xijolat bo'linmaydi. 390 doramiz ekan-da, bugungi yemdan. 390 shunaqa. Aka, molla xudo xolasa 350 kilo plusida. Nasib qilsa qolgan tortmagan, mana shu bitta ikkitasini tortdim-u. Aka, 400 kilo minusida ham, 350 kilo plusida hammasi. Akalar, novosga baho beramiz. Aka, mollarni sifatiga baho bering, bo'ldi o'zingiz. Aka, xolis. Turishini ko'ray, aka, yo'g'onligini ko'ray. Bundan ortiq endi greenfood bo'lmasa kerak, bundan ortiq. Aka, tozasi, Rossiyadan kelganlar. O'zim aka, bularni 100 ta 200 ta mol ichidan saralab olib qolganman. Tanlab-a? Tanlab-tanlab o'zimga yoqqan yoqqanini olib qolganini sotganman aka. Bo'ldi gap. Aka, har zamonda shunaqa o'zingizni ovozlar chiqarib tursangiz, biz ham xursand bo'lamiz. Bo'ldi aka. Lekin pul rostdan yengil chiqyapti. Aka, pulini xudo xolasa undan ham yengillatib, o'ta chiroyli narxda qilib beraman aka. Aka, iloji boricha 3tasini olib chiqdik. Bular bo'sh yurganligi uchun hammasini olib chiqmadik. Shukrlar, endi gapiring pulini aka. Aka, pulini xudo xolasa o'ta chiroyli qilib beramiz, nasib qilsa aka, olgan odam bizdan baraka topsin. Foydalansin aka, xudo xolasa bizdan foydalanyapmiz mana. Shuni gapiringchi, hayron qolay. Men greenfoodlar narxini aka, bo'ldi, narigilarni ham bitta olay mana. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshtasini shoqi bor ekan. Beshtasi to'q ola ekan aka mollarni ichida. Bitta sanab qo'yay. Birorta aka suyuq yo'q. Bir. Mollarni sifatini olib bering mana, yo'g'onligini qarang bularni. 5 6 7 8 9 10. Qallagan oson bo'ldi. Ustini ko'ring aka. Aha. Janavarlarda mana lasiski sirg'alari bilan turibdi aka mollar. Qolgani qolgan. Mana akalar, xo'rarligini ko'ryapsizlar. Aka, mollarni ko'ring mana, birortasini aka, bunday 300 kilolisi ham yo'qda, 350 kilolarni plusida, hammasi ayiq bo'lib yotibdi. Yelkalari ajrab aka, tana buzyotibdi. Paltarashkami, paltarashka. Toza variant. Toza aka, 2 yasharga borib qolgan. Yaqinda kurak yuradi mollar, ha. Tektasiniki bo'lishi ham mumkin aka. Ha. Ki o'ta yerga yaqin tozalar aka mollar, sartorobka bo'lganlar. Aka, narxini mana shunaqalarni ko'ryapmiz aka, hali 18 19 18 ya'ni qo'yotibdi aka. Xudo xolasa aka, men o'zim dehqonchiliklarim aka, bizda olganlar xudo xolasa aka baraka topsin, rahmatini aytsin. Aka, 16 million so'mdan kelishadigan joyi bor uni. Yorvordingiz naqd etishdi. 16 million emas, bu naqd bo'ldi-ku. 16 million so'mdan aka kelishadigan joyi bor, dastavkasi ham bor, vodiy bo'ylab. Qolgan joyga kelishamiz. Obunachilamiz. Shum zo'r naqd aytib qo'ydi-ku. Aka, 16 milliondan kelishamiz deyapsizmi hozir? Aka, kelishamiz, o'tib beraman aka, kami bor. 16 million so'mdan kami bor aka. Bo'pti, ayting kamini. Men hozir nima o'zi narx arzon aytildi-da. Chiroyli ayting-chi. Aka, mana 100 ming, 200 ming emas. Mana aka, qani? Ana shu olinadigan aka, 10 ovni o'zi bitta odam olsa mazza qiladi. Olinadigan odam bo'lsa aka, puchoqni narxini berisin baraka. 15 million 700 ming so'mdan. Gap yo'qlar. Aka, men Nurlar Hayotag'on to'g'risi narxni o'ta go'zal aytib qo'ydi. Chunki yemlangan novoslar-da. Aka, o'zimni mollarim. Xudo xolasa 5 oy, 6 oy aka tinmasdan tarbiyasini qilganmiz. Haligi narxini oshirib qo'yish kerak. Aka, hamma narsasi bo'lgan, olishadi, boqishadi, bo'ldi. Qolgan kamchiligi yo'q. Aka, bo'lar ekan. Aka, xudo xolasa aka narxini agar yana 10 tasini bir yerdan pochgan buzmayman desa aka, bu aytilgan narx oxirgisi emas. Yana kelishadigan joyi bo'ladi aka. 10 ovni bir joyda olsa bo'ldi.
Akalar, vaş hayron qoldim lekin. Bilasizlar, Novosay ko'rib yuribmiz narxlarni. Bekorga hayron qilgan yo'q. Agar go'shtga pichilgan bo'lsa, Novosay kelaveradi. Aka, hamma tomonlama o'ynaydi. Buroqda aka, so'ydirsangiz bo'ladi. Hammasi qassob bo'ldi. Lekin uvol aka mollar. Xudo xolasa boqsin aka shu mollar mana qarangda. Mana shu mollar eminni aka mana yo'qolligini ko'ryapsiz. 2 oy boqsa 20 million ustiga chiqib ketadi-da aka. Tarbiyasini qilsin. Aka, men ham xudo xolasa İnsan bilan foydalanaman aka mollarga. Bo'ldi. Mana o'zi sal nimaroq ekan, ozg'inroq. Qolgan lekin hammasi bo'ladi. Aka, mana ozg'in deyapsiz. Oldini qarang, mana shu. Hammasi o'ziga yarashadi, o'ta baquvvatda. Ularni qorni ochib bo'lib turibdi, xolos hozir. Aka, boylov endi tushdi-da, o'tkaja naqaqa kelmayapti. Bu yerga oladi, bir yerga bugun olib keldingiz-a? Bugun olib kelindi, aka. Joyi o'zgardi. Joyi o'zgardi. Aka, gap dinda Alloh ismidagi-da, ana shu 10 tani pachkani buzmayman degan odamga aka yetib borishi uyga kirib borishi vodiy bo'lib 15 yarimdan kirgizdiraman. So'ramadim aka, so'ramadim. Oxirgi xonasi aka mana aloqaga chiqishaveradi, ammo undan kamiga bo'lmaydi, 15 yarimdan kirgizib boraman aka. Aka, mana shular 1 millionlik yemib qolsa, aytganingizda 20 ga ketib qoladi. Aka, xolosa juda boshqacha. Aka, qarangda hozir. Hali birovning moliga taqqoslash kerak yo'q, lekin aka iminni shunday premiya kelgan mollar ham hozir hech qanchasini unakka 13 million so'm deyapti. Arg'arig' mollar. Aka, bular mana yemlanganlar. 15 yarimdan beramiz aka, xudo xolosa olib borib davomini qilaveradi-da aka. Yaxshi xursand qildingiz, lekin bo'ldi. Aka, uncha-muncha biraz xursand bo'lmayman. Bo'ldi, gap yo'q aka. Xudo xolosa mana eldi xizmatidan. Yana bitta shunaqa qilib Novosa olib endi shved bo'qadim shunaqa. Bitta bomba qilib berasa bo'lar ekan. Xudo xolosa. Bo'yasizmi, bormi? Bormi? Bularning sheriklari ham bor aka, ulardan ham bor. Xudo xolosa chiroyli qilib beramiz aka. Iya, gap yo'q akalar. Vafshim bir akalar super naq bo'ldi. Bunaqa naq bo'lmagandi-yu. Akalar, kommentariyaga shunday o'z fikrlaringizni yozib qo'ying. Aka, mana narxini hali naqa qilib qo'ylik, 15 yarim million so'mdan aka. Ho'p. Mollarni quyuq suyug'iga-da, endi suyug'i yo'q, optim olaman deganiga. Agar donalab olaman deganiga, aka, endi donalab olaman deganiga hali katta narx qo'ymaylik, 16 million so'mdan kelib tanlab olishaveradi. Ha, misol meni tanlasa, men hozir aytmoqchi edim-da. 15 yarimga bermaysiz, aniq-da bu. Aka, bitta ikkitasini olaman degan odamga aka, xudo xolasi aloqaga chiqishaveradi, 16 million so'mdan olaveradi. Kita uchtasini olaman degan odam. Endi akalar quyuq suviga optunga tushib beriladi hamma joyda. Aka, kelishamiz. Kelishamiz. Xudo xolasa kelishiladi. Aka, mollar kelishiladi. Shukrlar. Hamma nomlar rahmat sizga. Bo'ldi. Narx o'ta go'zal chiqdi. Obunachilarni o'z xolis yozib qo'yinglar. Ko'raveringlar aka bozorda. O'ta go'zal chiqdi. Bo'ldi aka. Mana biz endi 3 ta shved buqamiz. 3 ta shved buqamiz bor aka. Jaydani ovozimiz bor aka. Bularni sekin olib chiqaveramiz. Bitta top chiqaveramiz. Pulingiz aka. Pul aka, xudo xolasa chiroyli qilib beramiz pul. Qani aka? Akalar, 3 dona shved buqamiz bor. Aka, 4 ta shved buqamiz. Ha, 4 tami? Aha. Bo'ldi. Ha, bu tarafda ham bor-da? Ha, bu yoqda ham bor. Bo'ldi, gap yo'q. Aka, shvedni ham haqiqiy ikkalasi Hasan Hasan. Qani keyingisini ko'raychi? Nurlab qo'yamiz. Ha, obunachilarimiz yemlashga tayyor variantlar ekan bular. Yem yemagan desak ham bo'lar. Lekin yem yemagan bular. Qanasi kimlar dalavoy aka? Ma'lum bo'ladi. Yem yegan ovozdan bo'lmaydi. Aka, pullarini bitta chiroq yo'lda qilib bering. Bularni kilogrammi so'ramayman, chunki boqilmagan ovoz hali. Aka, kilogrammi ham 300 kg ustida-da. 300 kg aka. 300 kg. Bo'ylari aka 19, 20 emas. 19 chiqyapti. Bo'ldi, aka, o'lcham ham qo'yaveramiz agar. Mana aka ikkalasi ham shuvez. O ko'tida inlari bilan aka, tozasida mollarda 100 ga 100 variant. Mana turishini ko'ring. Tajirola naq qo'yib beringchi aka. Aka, grifutlarga qo'shib o'rganib kelsangchi aka. Bo'ldi, bo'ldi aka. Narxini ham chiroyli qilib beraman. Mollardagi shvedligini mana badanini ham bitta ushlab ko'ringda. O'ta tozalar aka. O'ta yumshog'i deydi, o'shanaqasi o'ziga olaydi qoni. Narini ham aka pahutkalar o'ta kelgan. Yaqinroq kelinchi. Keling, o'zim haydab o'tay. Mana aka, o'zini. Turishini qarang. Ko'ng ham aka bola narsa hali. Mazza qilib boqishadi. Ko'ngni bir joyda olgan odam. Buzoq. Buzoq, buzoq aka. Mana obunachilar shved buqani oyoqlariga qarasizlar, u ancha baquvvatligini qarang. Mana aka. Xo'p aka, gapiringchi bo'lmasa. Aka, narxi 13 yarimdan kami bor. 13 yarimdan kami bor. Kami bor aka. Xudo xolosa bilasiz, vodiy bo'ylab dastavkamiz ham bor. Aha, olib kiringchi. Buni ham bitta bomba qilib bering aka. Aka, bo'ldi. 26,5 million berishsin ikkalasiga. 13 dan berishsin aka. Aka, bo'ldi gap siz. Go'zal narx bo'ladi-da. Bo'ldi aka, bugun juma oyomida turibmiz, yaxshi kunlarda aka, bo'ldi. 26 million so'mga aka, xudo xolosa yetib boradi aka, kirgizdiraman uylariga. Obunachilar rostdan arzon bo'ldi. O'zing bilib turibsizlar, xolos aytinglar. 13 milliondan mana shved buqani yemlashga tayyor variant. Buni ham 3 oy. Tozaligi ham o'ta zo'rda. 3 oy emas, buni 4 oy, 5 oy boqsa, tuzgacha
Daha halası. Eke o 5 ay yetmiyordu. 3-4 ayda özüm mallar eke özünü gösterdi. Demek ama onlar bir yaşarlı bakamaz bunlar eke. Bir yarım yaşar, bir yarım yaşar da ötüp bakandı. Ama abi yemde eke bir gün vaktim ötmüydü. Yemde basa uğradı. Bu kettin eke kettin. Yemde kötü uğradı canım. Patrolü kettin. Buldu eke. Kongul sezip kaldı. 13 milyon sonundan eke bir eke. Onlar ne aldılar ne malı eke. Bunlar hali dala oynarsalar da yemde durmayan eke. Onun alışı hem zor kettin. Ben eke. Buldu eke. Akıllar mı? Kim gitsin? Uz bitti bu ha? Ha uz bitti ki bu. Canavarda uz bakılıyı da konakken de. Bitti kırgız bu kapı bu siyitede. Bitti hani bakı ben de gönlüm ya. Şükür bitti ki yaptı. Orsun hak edeyim. Bitti çıra oyna haydi biraz. Kettik yazayım ben aşkım. Bitti olayım oldu. Yakışla bağladım onu. Oldularını o birin. Bümgenlerini. Canavarlarda. 350 ki boradı mı? Ekem ol tartıldı. Kaç kilo çıktı? 2 kilogram 330 kilo, 328 kilo mu oldu? 2 kilo olsun. 330 kilo. Adaşıp bana. Şimdi akı kuz kilo oladı. Akı da boylar buru yükme tuhafa çıkardı. Eke leke anah tartıldı benim o. Hatıracağım dursun. Kelin yendi. Bir de kadar dağıp kelin. Bümgelilerin alın eke bunu. Tazası eke. Ah tümşok. Ah kulah dengen var yaptı. Falasası var diyorsun. Falasa. Hakikli falasa. Eke yelkeye bir de kol koyun yendi. Bir de yaptı. O zaman onlara 13 kubiyatız o. Bunu aka bitta bomba qilib bering. Obunachilar narxini juda yaxshi bilyapti hozir. Aka, tolashmaydigan narx qilib beraymi? Bugun zo'r bo'lyapti narxlarim, xudo xolasa. Aka, xudo xolasa borishi, aka kirib borishi 13 million 600 ming so'm bo'lsa aka ketaveradi. 13 million 600 ming. 600 mingga ketaveradi. Xudo narxi bo'ldi. 14 desmi kan ko'rdim. Yo'q, aka 14.4 emas. 13 million 600 ming so'mga yetib boradi aka. Aka, bir nima o'tib bering xayriga. So'ramang o'zingiz. Bir nima o'tib bering. Aka, yarimga ketdi. Bo'ldi, rozimiz aka. Bo'ldi. Mana mol aka, baquvvatligini qarang buni. Janavarda mana shved bug'i olyapmiz. Aka o'ta baquvvat ekan, buni oldilari, aka bellari, orqalari ham bir xil ekan. 4 so'm novos ekan bu. Bo'ldi gap. Aka, ma'qul, novos ma'qul bizga. Olib kiravering aka. Bu ham shved aka olasiz, aka shved. Aka shved. Qani. Tashqarida ko'rikchi. O'ta xotirjam mol lekin. Buni boqyapsizmi o'zingiz buni? Yo'q, aka bu kelgan bu. Ha, bu kelganmi? 2 kun bo'ldi aka kelgan. Baqib o'tib qolgan aka. Ha, yo'q, aka u yoqqa ona Greenfordlarni qo'y. Ha, ha. Buni baqib o'tib qo'ydim. Aka, buni tortib ham qo'ydim. Kilosini uyalmaymiz, xudo xolasa. Aytingchi, 374 kilo chiqdi aka. Ha, ha, ha. Bu yemib turgan, shukrlar bu. Aha, yo'q, ozgina yalagan aka. Chunki tana baqib o'tdi. O'ta baqib o'tib ketgan, molni qarang. Mana aka, tanaga baho beringlar. Aka oldini bitta olib bering mana shuni. 374 kilo deyapsizmi? 374 kilo. Qon to'xlasangiz 400 ga qarab yuradi-da. Bir paqratalaysiz. Bo'ldi, oldini qarang. Yelkani ko'ring aka, yelkani ajraganini ko'ring janavarda. Buni. Voy. Aka bitta chiroy narx qo'yib bering. Badani ham o'ta toza mo'ldi aka. Novos aka. Akalar bo'ylar 1.25 atrofida. Aka 1.30 da ham qoralaydi, xudo xolasa. Yo'dasi katta mo'ldi. O'zi ham aka katta narsada janavar. Yishlari ham zo'r ekan. Qoram ekan. O'ta qora ekan. Turishini qarang. Aka summasini aytingchi. Aka narx kerak emas. Bitta tirs. Tirs. Aka 15 million so'm xayri bor. Qancha xayri bor? Aka 374 kilo chiqqan novos. 15 millionga o'tib beraman. Aka qirg'iz buqi, badani mana o'ta yumshog'i aka o'ta ketaydi qonim oldi. Shukr ulo. Xo'p aka. 14 demayapman. 14 ga qancha qo'shadi aka? Yo'q aka, 14 ga ham qancha jiddiylashdikda qarangda hozir. Qaratalaysiz yo'q aka, 400 kilolik novosda bu. O'zini xolis bahosi aka 374 kilo chiqdi. Qon to'xlab tortib kelganim yo'q, boshqa qilganim yo'q aka. Aka 14 yarim ga qo'shishadi ketaveradi. Qolaversin, men mo'jaram shu edi. 14 dan so'rayman turdim, to'g'risida. Aka, qo'shmasin. To'xtang-da. O'zingiz chiqargan novoslar ko'ryapsiz. Bo'ldi aka, puchoyni narxida qolamiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi aka. Aka 14 million 700 ming so'mga baraka. Mol egasi ham xafa bo'lmas kerak. Narx bilan kelsa o'zingiz gaplashib olasiz. Ha, kel, gaplashib olaveramiz aka. Bo'ldi aka. Akalar, keyingi novosimiz Jaydar aka. Jaydarini hali o'zimiz varianti ekan. Bozorlarga ham chiqib turamizda. Ana shunaqa donaylari chiqib qolsa ko'zim kuyib olib qo'yamanda. Ha, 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 ha. Ammo molni sifati aka 5 plus ekanda. Inshaalloh. Bitta pavotkalarni olib bering aka buni. Molni qarang. Obunachilarim Jaydar novosni yaxshisini olib turib yemlasizlar mana shunaqa holda bo'ladi. Aka, buni ham tortib qo'ydik. Ha, tortdingizmi buni? Tortibsizmi yoki tarozi olib keldingizmi yo birortasi arendagami? Arendaga desa ham bo'laveradi. Ha, bo'laveradi aka. Tortib keldik aka. Shu necha totyapti? So'rayapti mendan. 10 ming so'm. Ha? 10 ming so'm. Bitta mol novosi. Bitta molga 10 ming so'm. Yo'lkirasi beriladimi? Ha, yo'lkirasi beriladi. Aka,
Boyları 1.25 plus turibdi. Taxmin qilsangiz necha ko'rdingiz? Ne qa qildingiz? Sotdingiz. Yo, aka 370 kiloga 1 kilo ekan. Ha, ammo bilan bir xil ekan, deyapmi? 5 kilo farq qilyapti shu bilan. Ammo aka buning sifati juda boshqacha ekanda. Yelkalarini qarang aka, bitta orqasini oling, bo'ldi, butunligini ko'ring. Haqiqiy qora bayir ekanda bu. Hali katta novoslarni so'yib berib, ikkita olaman dedi pulga. Aka parodo novos ekanda, bu ketatda dalshi. 1 yoshdan o'tgan aka, yaman zo'r novos. Ularni xudo xolasa. Hiç bildiğimiz aka bilmiyor musun? Aka 15 milyon kami var bu ya. 15 milyon kami var. Kami var. Karın hazır çıkardık o. Şüvet bu kami. Bir kıl getirirsin şu abla. Ama aka ikilasını bitti koyuysa bir biraya trash getirdi. 5 kilo farklı yaz. Sonra mı 5 kilo anı yap. 200 bin bular ki. Ama sıfatlıyan farkı oluyor yaptı. Dakika bunu ona karın. Yeni şüvet bu kaya aka. Bu cahaya da bu kaya. Bol dakika gap yok. Getir ora. Getir ora. Gap söz yok. Mallı karın. Ama aka şimdi telefonda qanaqa ko'rinyapti bilmadim. Haqiq tursunni bo'lsa ekanda, oldi orqasi birdaydi mo'ldi. Yishini tekshirdingizmi? Qoramiki? Aka aka o'ta qornlarini qarang. Tozalovchi aka. Tangillayotibdi. Yemada semirmaydi. Bo'ldi. Bunda aka shunday o'z badanini aytib turibdi, tozaligim janavarda. Bo'ldi aka. Yaltiroqligi. Naqd bilan kelsak, kelasiga o'tib berasiz, oxirgi naqd bilan. O'z boqib turgan novos, aka. O'z boqib turgan novos. Ana bitta ko'rakchi. Bo'yini ko'rakchi. Bir 35 6 7 bir 36 ekan aka. Aka bir 35. Bo'ldi aka. Biz rozimiz. Bu dehqonchilik aka bu. Dehqonchilik. Aka bu paroda qanaqa bu? Aka bu yangi yo'ldan kelgan. Chinoz firmadan chiqqan aka. Ha, firmani moli. Bu hali galishda emas, palishda emas aka bu. Xudo xolasa o'ta paroda. Zo'r narsa aka. Kurak yorishga uje kelib qolgan aka bu. Aha. Bo'ldi. Bu 35 santimetrli çıkan novosimiz. Ha bu katta ekan bu. Şükürler bu yem kadar tayyor ekan. Aka kurak yorishga kelib qolibdi. Aka o'zimning uyimdagi novosim. Yangi yo'ldan kelgan, Chinoz firmadan chiqqan ekan aka. Faqat aka mol sotsang aybini aytib sot degan. Molni pichib qo'yishgan ekan. Hali yuvosh bo'ladi, o'ngalishi zo'r bo'ladi. Pichib qo'yishganmi? Zavodga pichmamasi, pichib qo'yishgan molni. Yaxshi edi aka bilasiz-ku. Yaxshi o'ngalaydi, to'palang qilmaydi. Ammo molni yo'g'onligini qarang, oldilarini ko'ring, oyoqni ko'ring. Aka, 1 yil 2 yil stajkada qolib ketsa ham oyoq urug' bo'lmaydi-da, mol tikkanligini qarang. Pahotkalarini aka bitta olib bering. Novos katta ekan lekin bu narsa. Aka juda katta novos. Olib borib aka straz yemlaydi, haqiqiy foyda qilaman degan odamni. Shunday mol. Bo'yiga o'sgan, yoniga o'sgan desa bo'ldi bu. To'ldirib olsa bo'ldi-da. To'ldirib olsa bo'ldi. Aka, necha bildingiz pulni? Aka pul 16 million kami bor. 16 million so'm kami bor. Kami bor aka. Qancha kam qilib beramiz? Aka 15 yarim ga ketaveradi aka. Bugun narxlar yaxshi ham dedi. Xudo xolasa mol orqalarini ko'ring. Aka ayb arri xolos. Endi arriq emas aka mol. Uje etlanib qolgan-u, sal aka quruqligi bor. Shu olganingiz arriroq bo'lgan shu qancha keltirib qo'ysiz joyiga. Bu darsni o'maytadi bu. 2-3 oy tarbiyasini qilib qo'ydim. Arriqroq bo'lgan. Endi 16 emas, mayli aka 15 yarim bo'lsa ketaveradi novos. 15 yarimga zo'r narx bo'ldi. Aka bu hali yuvosh bo'lish uchun, yaxshi o'ngalish uchun pichib qo'yishgan xolos, molni oldilarini qarang. Hozir shu holatda ham necha kilo ko'ryapsiz? Aka endi bu kilosini bilmayman. Chunki jinday aka mol arriqroqda, ammo aka 2 oy yuvib tursa mol o'zi o'ta boshqacha bo'lib ketadi. Ko'ringizdan ana o'tadi. Ha, aka juda boshqacha bo'lib ketadi mol. Hozir ham kilosi ancha bo'lsa kerak buni. Mol katta novosda aka. Pichoq yo'q aka 400 kiloga boradi-da shu novos hozirgi holati ham. Bo'ldi aka. 15 yarim bilan zo'r narx bo'ldi lekin. Aka 15 yarimga ketaveradi, aloqaga chiqishaveradi. Yeb ishlari joyda. Aka bir hafta ko'rari bor. Bu o'ta zo'r ekan yeb ichishi. Molni moldan qolgan deydi. Bu o'zimni novosim aka. Olib borib, u qulaman, bu qulaman demaydi. Boqishsa bo'ldi. Buni o'mganlarini olib bering aka, oyoqlari bilan molni bitta. Bu oyoqda ko'ring aka, baquvvatligini. U go'shtdan novos bu aka. Bo'ldi gap. Faqat arriqroq. Aybi shu. Aka xudo xolasa o'g'ildi u to'sin tepasiga yetib boradigan novosda bu. Bo'ldi aka. Ferma mol ekan aka. Qolib turavering aka.